Xayirli kun go'zallarim, sizlarga zo'r yangilik bilanman. Faberlikda dushanba kunidan start dasturi ishga tushdi. 8-chislodan tak shu qizlar maza qilib xaridlar qilsalaring bo'ladi. Bu katalogga dadam-dadam qizlar sovg'aga nima qo'yildi? Agar siz 375 mingdan ortiqqa mahsulot xarid qilsangiz, ro'yxatdan o'tib, to kompaniya sizga blokbaster atirini sovg'aga beradi. Yoki sizga Aviatrik atrini sovg'aga beradi kompaniya ikkinchi zakazingizda. Так что, qizlar, aksiyadan foydalanamiz. Start dasturi ham mana ekraningizda. Ko'rdingizmi? Azob bo'lib turib, o'zingizga skidkalar bilan ishlating va oilangizga foyda bilan qolsin. Agar siz hali azob bo'lmaganlardan bo'lsangiz, bu aksiyada qatnashmoqchi bo'lsangiz, atrni sovg'aga olmoqchi bo'lsangiz, qizlar, Telegramimga yozing, SMS yozing yoki sizlarga ro'yxatdan o'tish uchun Faberlikda ssilka qoldiribman. O'sha yerdan ro'yxatni o'ting, ulgurmaganlar yozinglar.